O'rtoqlar, yo'llar chekkasida konditsionerlarni заправка qiladigan mana shunaqa avtomobillar turadi, odamlar turadi. Bular ustaxonasi yo'q, shunday ko'chada заправка qilib yuradi. Shu yo'llar chekkasida заправка qilasiz. Заправка qilasiz, yarim soat, bir soat yoki bir kun ishlab beradi konditsioner. Qaytib kelsangiz, o'sha odamni topolmaysiz. Bu odamni man Chorvoqni yo'lida ham ko'rganman. Hozir bu yoqda turibdi o'rtoqlar. Keyin bitta narsa, mana bu yerda ko'rasiz, sariq kichkina suv sepkich turibdi. Bunday qilib ko'rsatsak, o'sha sariq suv sepkich, masalan, konditsioneringiz yaxshi sovutmay tursa, bu заправка qilib sovutmay tursa, o'sha suv sepkichdan radiatoringizga bitta suv sepib boradi, sizga zo'r ishlatgandek tuyuladi, lekin aslida unaqa emas. Suv radiatoringiz qurigandan keyin yana bir soat, 2 soat, uzog'i bilan bir hafta ishlab berishi mumkin. Agar yaxshi konditsioner zo'r ishlab 4-5 yil ishlasin desangiz, kamida o'sha ustaxonalarga, professional ustaxonalarga borib qilsangiz, 5-6 yil ishlab beradi yoki заводской, o'sha zavoddan hech kim teginmagan bo'lsa, kamida 10 yil, 15 yil ishlab beradi konditsioner.